quyidagi misollarni ko'ramiz. Birinchisi, tangens alfa taqsim 2 2 ga teng. Tangens alfani topamiz. Buning uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Bizga quyidagi formula ma'lum. Tangens 2x teng 2 tangens x taqsim 1 minus tangens kvadrat x. Agar shu yerda x ning o'rniga alfa taqsim 2 yozadigan bo'lsak, o halde bu yerdan quyidagi formulani hosil qilamiz. Tangens alfa teng 2 tangens alfa taqsim 2 taqsim 1 minus tangens kvadrat alfa taqsim 2. Mana bu formuladan foydalanamiz. Tangens alfani tangens alfa taqsim 2 orqali topishimiz mumkin. 2 tangens alfa taqsim 2 ning o'rniga 2 yozamiz. Makhrajda 1 minus 2 ning kvadrati 4. Demek minus 4 taqsim 3 ekan. Shunday qilib tangens alfa minus 4 taqsim 3 ga teng. Mana navbatdagi misolga o'tamiz. Bu yerda ham tangens alfa taqsim 2 berilgan. Dastlab oldingi misoldagi kabi minus 2 ga teng bu yerda. Endi sinus alfa qo'shib 2 kosinus alfani toping. Bizga sinus 2 alfa uchun mana bunday formula bor edi. Sinus 2x deb yozaylik. Bu teng 2 tangens x taqsim 1 plus tangens kvadrat x. Kosinus 2x esa 1 minus tangens kvadrat x taqsim 1 plus tangens kvadrat x ga teng. Agar bu yerda har ikkalasida x ning o'rniga alfa taqsim 2 yozadigan bo'lsak, bu holda mana bu formulalar kelib chiqadi. Sinus alfa teng 2 tangens alfa taqsim 2 1 plus tangens kvadrat alfa taqsim 2. Bu yerda kosinus agar x ning o'rniga alfa taqsim 2 yozsak, bu yerda kosinus alfa hosil bo'ladi. 1 minus tangens kvadrat alfa taqsim 2 taqsim 1 minus 1 plus tangens kvadrat alfa taqsim 2. Mana bu formulani hosil qilamiz. Bu formulalar yordamida biz sinus va kosinusni topib bu ifodaga olib kelib qo'yamiz. Va sinus alfa 2 tangens alfa taqsim 2 tangens alfa taqsim 2 minus 2 ga teng. Minus 2 taqsim 1 plus minus 2 ning kvadrati teng minus 4 taqsim bu yerdan 4 qo'shib 1 5 ni hosil qilamiz. Demak sinus alfa minus 4 taqsim 5 ga teng ekan. Endi kosinus alfani topamiz. Kosinus alfa teng kosinus alfani mana bu ikkinchi tenglikdan topamiz. 1 minus tangens kvadrat alfa 4 1 plus 4 teng minus minus 3 taqsim 5. Yani kosinus alfani ham topdik. Endi ifodaga olib kelib qo'yamiz. Holda teng bo'ladi. Sinus alfa minus 4 taqsim 5 plus kosinus alfa mana bunga teng. 2 ga ko'paytirsak minus 6 taqsim 5. Demek minus 10 taqsim 5 minus 2. Demek sinus alfa koşu 2 kosinus alfa minus 2 ga teng ekan.